Ukalar, makon tomosha qilaman, maza qilinglar. Aka ukalar, bir ko'zi ko'r jonivor. Hozirgilarda olib keldik-ku o'sha makon. Aka uka, tomosha qilinglar bu makonni. Ishqibozi bo'lsa tug'yapti makon. Mana jonivor. Makon ikki tuli, aka ukalar. Bir ko'zi ko'r. Makonni ham ko'ringlar, aka ukalar. Mana makon, aka ukalar. Yaxshi zotxon qilaman degan ishqiboz aloqaga chiqaverasizlar. Makonni ham qaranglar. O'ta garantiyali narsa. Ukalar, hozirgi makonda qizi o'sha pilotkani ko'rdi. Mana ukalar, ikkovini ham olib keldik. Bu bir tuli makon, ukalar, tomosha qilinglar makonni. Voy joning sog' bo'lsin. Haqiqiy garantiyali baland chiqdi ular. Haqiqiy usta balandchi. Makon fevralda cho'cha makoni tayyor tuxumda, ukalar, 4 kilo 200 cho'cha makon. Bu tomoshaga, yoki tomosha qilaman, maza qilib qo'yaveringlar. Xudo xolasa buni qo'llaridan ham qilib beraveramiz. Yaxshi pul bo'lsa sotiladi, ammo puli qimmat. Tayyor xo'rozni narxida. O'ta garantiyali badanchi makon, ukalar. Mana jonivor. Mana cho'cha makon. Tomosha qilinglar makonni ham, haqiqiy san'at asari. Tug'yapti tayyor tuxumda. Mana makon. Bu makon qaranglar. Haqiqiy prinsessada. Voy joningdan, voy joningdan, prinsessa. Voy joningdan. Mana makon, ukalar. Aka ukalar, bu polvonlarimizni ham uchtasini bir joyga berdik. Samarqand shahriga, o'zimizni qadrdonga. Aka ukalar, bu nakautchi badanchilar, xudo xolasa, bu ham Samarqandga uchtasi bitta. Voy, aka ukalar, bu makonimizni ham berdik. Oltiariq shahriga, o'zimizni qadrdonga. Va mana anachi makon chempionlar. Aka ukalar, bular badanchilarning enasi bo'ladi. 5 kilolik makon. Aka ukalar, привязан. Mana pichchalari ham bor. Makon tomosha qilinglar, aka ukalar. Hozir kilosi 4,5 kilo, aka ukalar. 5 kilo edi bu makon. 5 kilo 100. Hozir tuxumga kelib qoldi. Bir hafta tuxumga kiradi, aka ukalar. Mana makon. Mana formasi. Keyin bolani ham bardoviy beradi, aka ukalar. Voy joningdan. Xo'roz edi, aka ukalar, xo'roz edi. Makonni erkagi edi bu, erkagi. Mana makon, aka ukalar. Voy joningdan. Mujik, mujik. Qirolicha. Bular 2 oylik cho'jalar. Tomosha qilinglar. Mana u birinchisi. Bu oyog'idan ko'rsatmang. Bir qilib yozib chiqyaptilar. Ko'zlarini ham tozaligini ko'ryapsizlarmi? Aka ukalar, mana bunisi 2. Aka ukalar, berigizini ko'rsatib qo'yinglar. Mana u 5-inchisi. Tomosha qilinglar. To'ndi, gazdi. Aka ukalar, berigizini ham ko'rsatib qo'ying, tog'asi. Aka ukalar, mana u 6. Cho'jalar, tomosha qilinglar. Gazlarini ham, formalarini ham, aka ukalar. Bular mana u 7-inchisi. Tog'asida ko'rsatib qo'ying raqamini ham. Bir kanallarda hid bo'lib ketsin mana shunaqa. Bular mana u 8-inchisi. Cho'jalar, bo'ynini qaranglar, baquvvatligini, jonivorlarda. Raqamini ham ko'rsatib qo'ying. Agar mana u 9-inchisi. Tomosha qilinglar jo'jani, aka ukalar. Raqamini ham ko'rsatib qo'ying tog'asi. Agar mana unisi 10-inchisi, aka ukalar. Zaharcha. Qaranglar, aka ukalar. Bu raqamini ham ko'rsatib qo'ying tog'asi. Mana aka ukalar. Voy joning sog' bo'lsin. Aka ukalar, mana u urushqoq, eng urushqog'i galaboqchisi, aka ukalar, bu bo'ynini qaranglar qalinligini. Jonivorni. Kalla deb qaranglar, aka ukalar, mana shu galaboqchisi bo'ladi, aka ukalar. 11.